qatqili. Astudaydı bizlarni özü ittek köp tug'ib, öldürüdü bu vaqtni okul urib ham bo'g'ib. Din elvatan deganni terrorchi deb atidi, jazo berar muddatsiz yolg'on dalil o'ydirib. Qirar elni zaharlab, abgun aydiz tarqitib, bastırdı xalqni urib qaynab ham etib. İşletidi dehqonni setib olgan qul kabi, olimlarni zindonga atar terrorga chetib. Bundaq zulm tartmagan Türkistanlık azaldan davam qilar buxarlıq qaysaq jangdan badaldan. Ölsek şehit Allah deb yolg'a qarshi jangahda, sug'uridi mahshada Rabbim bizni Kevserdan. Ajdodimiz dushmanga hech qachon bosh egmagan, hujum qilib bostirib Xitoyga kun bermagan. Teng kelolmay Xitoylar Satichini soqqan u Türkistanlık tarixda bundaq xorliq ko'rmagan. Birlashayli amdi biz qilishmayli ixtilof, yovni qasdi bizlarni yo'qotmoqchi parchalab. Yo'qolmagan hech qavm urush qilib jangahda, yo'qolgan ko'p jang qilolmay zulm tartib xavfsirab. Ojiz emas aslimiz, yordamchimiz Allah bor. Yovga qarshi kurashda Allah bizga madadkor. Qochar Xitoy yurtiga qarshi tursak birlashib, shirdan qochgan tulkidek bo'lib rasvara dilxor.